Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Bizni kuzatib borcha obunachilarimiz. Akalar, hozir do'konimizda 590 dollarga yangi aksiya boshlab qo'yganmiz. Bu 590 dollarga, xo'p, nimalar kiryapti, ko'ringlar. Metablok, metablokdan tashqari telechkasi, telechkadan tashqari o'zining ichidan chiqqan frezalari, undan tashqari svarchni apparat, undan tashqari kuluch nabor, undan tashqari bolgarka, undan tashqari drill, yog'lari, xo'p, zavodnoy, zapas svichalari, hamma yog'lari akalar, ko'rib turganingizdek 590 dollar, 590 dollarga xarid qilishda bitta eng oson yo'l akalar. Pastda obuna tugmasi, obuna tugmasini bitta bosib, bittadan like'ni bosib qo'ysizlar, kelib turib shu naborda kelib 590 dollarga xarid qilishingiz mumkin. Manzil Farg'ona shahar avval qishloq agroseriz do'koni akalar. Pastda turgan nomerni o'zimizga bemalol telefon qilib kelishingiz mumkin. Xo'p akalar, ko'p joylarda texnomata bulungini paderkasini olib kelib 3 million 8 million 700 dan sotib yotishib degan akalar. Shuningizga adashib qolmaysizlar, original mata bulug'i olaman sizlar. Bemalol kelib bizdan shu pastdagi nomerlarga telefon qilib originalini olishingiz mumkin. Paderkalarga aldanib qolmanglar akalar. Xo'p, ukam, nima uchun bu narsalarni qo'shib beryapsan? Bizga nima kerak bu narsalar deganlar uchun hozir bitta-bitta hammasini to'liqroq ma'lumotini berib, to'liq obzorni qilib beraman. Qaranglar akalar, bir boshdan boshlasak, xo'p, ukam, svarishni apparat nima uchun kerak deganlar uchun, svarishni apparat o'zlaringda uy uchun ishlatish uchun va metablokda o'zini bor joyini yopirsa, buni uzaytirib, yopirsa, buni kaltalashtirish uchun, biror narsani svarka qilishlari uchun просто bonus sifatida akalar. Bu ham Texa firmani original akalar, 1 yil garantiyalarigacha berilyapti. Shu svarishni apparatni ishlatib, shunaqa preseplar yasash uchun yo'q, o'ziga ochar yoki chizil pizillarni yasab olish uchun akalar svarishni apparat beryapmiz va uyda boshqa inshlaringa bemalol ishlatsalar ham bo'ladi. Xo'p, bundan tashqari svarishni apparat bo'lgandan keyin akalar albatta 100% bolgarka apparati bo'lishi kerak, chunki svarka qilishdan oldin nimadirni oldin kesib, razmerini to'g'rilash kerak va bolgarka apparati ham akalar Texa firmani originali bo'ladi va akalar oldingilarimizga qaraganda bu safargimizda Legroshnidan qo'ydi akalar. Bemalol abarotlarini akalar men qo'llar skorslari bor. Skorslarni bemalol legrobka qilib ishlatsalaring bo'ladi. Sifatlariga aytib o'tayapman. Metablogimizga ham, bolgarkamizga ham, svarka apparatimizga ham 1 yildan garantiyalar bor. Xo'p, undan keyin ukam, drill nima uchun deganlar uchun drillarimiz akalar shu razmerlarni olib, svarkalarni bo'lganlaridan keyin mana bunaqa teshish ishlari bo'lsa, yoki mana taxta qatirishlari bo'lsa, bemalol drilldan foydalanishlari mumkin. Temirlarga ham bemalol o'tadi, faqatgina yuqoroq temirlarga akalar, shunisini ham aytib o'tish kerak oldinda. Xo'p, keyin 3 patronli temirlar akalar, qo'ldan kelgancha yaxshirog'ini qo'shishga harakat qilganmiz. Yog'larni har doimgidek bilasizlar akalar, yog'lari motor korobkasi uchun qo'ldan kelgancha yaxshiroq yog'lardan qo'yib beryapmiz. Atrofdagilar yo'qsa, prosto yog'masa akalar, qo'ldan kelgancha original yog' qo'yib beryapmiz. Sizlar ham boshqa joydan metablok xarid qiladigan bo'lsalar, shu yog'da obligatorni shu yog'dan toptirib qo'yinglar akalar, chunki mana bunaqa yog'lardan qo'yib beradigan bo'lsalar, korobkalarni qisib qolishi mumkin. Bular ham sizlar uchun bitta ma'lumot akalar. Xo'p, undan tashqari ukam kulish nabori nima uchun qo'shding deganlar uchun akalar, kulish nabori texnika bo'lgandan keyin kulish nabori bo'lishi kerak, chunki pichoqlarni qatirishlari mumkin, ocharlarni yoki balonlarni yoki biron joyini bo'shatib qatirish uchun albatta akalar kulish nabori bo'lishi kerak. Bu ham sizlar uchun bonus qilib qo'shib berilyapti. Xo'p, kulish naborini ham akalar qo'ldan kelgancha yaxshirog'ini qo'yishga harakat qilganmiz. Kulish naborlarimizni bitta ko'rishinglar mumkin. Ertaga bu kulish naborlarini qo'shtirib oladigan bo'lsalaring, biron joyini yetib qatirib bo'shatish uchun qo'shtilaringni yoki o'rta yarimlaringdan kulish nabor so'rab yurmaysizlar, o'zlaringda bo'ladi akalar. Bittagina og'zini yopasizlar-da, og'zini yopib, qo'llarini yopib qo'yadigan bo'lsalaring, oddigina nabor bo'ladi. Metablokchalaringni o'ziga buni tashlab qo'ysalaring, bemalol orqasida yuraveradigan narsa, qachongina kulish kerak bo'lsa, bemalol olib ishlatsalaring bo'ladi. Va uy ishlaringda ham, uyda ham boshqa narsalar uchun kulish nabor kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol olib ishlatadigan joyi. Akalar, buni ham tushuntirib o'tdim, svarka apparatni ham aytdim. Xo'p, ukam, zavodnoyda nima uchun qo'yyapsan deganlar uchun, metabloklarda akalar hammasida eng ko'p qiynaydigan joyi bu zavodnoy, tez ketib qoladi akalar, chunki eng ko'p ishlagan joyi bo'lganligi uchun. Shu uchun akalar, sizlarga buni ham просто так bonus qilib qo'shib beryapmiz. Metabloklaringni mobodo 2-3 oylardan keyin zavodnoy uziladigan bo'lsa, bemalol o'zlaringda zapas bo'ladi. Buni ham metabloklaringga просто так tashlab qo'ysalaring, ertaga zapchas kerak bo'lganida zapchas oqtarib yurmaysizlar. Xo'p, undan tashqari switch nima uchun qo'yding ukam deganlar uchun akalar, switcha qo'yishimizdan sabab, xo'p, hozirgi benzinlardan juda ham ko'ryapsizlar, juda ham prosto va svichalarni tez qoraytirib tashlayapti akalar, ichida gazalning borligini hisobiga ham o'shani hisobiga svicha qo'yib qo'ydi akalar. Eng ko'p ketib qolayotgan joyi hozir svichalari bo'ladi, benzinni prostoyligini hisobiga. O'shuncha akalar, bu ham prosto zapas, shtob ertaga biron joyga ishga borishinglar mumkin yoki uylaringda ishlatayotganlaringni buzilib qoladigan bo'lsa, сразу svichasini alishtirib ishlatishlaring uchun bu ham qo'shib berilyapti. Shtob akalar, sizlarni qo'ldan kelgancha mahsulotlarimiz bilan rozi qilish va sizlar
qiynalmasdan ishlatishlar akalar. Xo'p, telechkani nima uchun qo'ydim ukam deganlar uchun akalar telechka biron joyga borishlari uchun yoki o'zlarini ozmoz yuklayin bo'lsa, yuklab toshish uchun va frezalarini ko'rsatib o'tgan agregatlarini bemalol yuklab yurishlari uchun juda ham qulay qilib ishlangan. Xo'p, cheklaringga borishlari mumkin yoki leva uchun olayotgan akalarimiz bo'lsa, 2-3 kilometrga piyoda yetalab bormaslik uchun yoki taksi chaqirib turib, taksiga pul bermasliklari uchun akalar o'zlari uchun telechka qilingan. Xo'p, telechkani ham bemalol minib o'zlarini ketsalar ham bo'ladi. O'sha 5-10 kilometr masofagacha bemalol minib borib ishlarini qilib qaytib kelishinglar mumkin. Shu agregatlarning sig'adigan darajada qilib yasalgan akalar, kichikrog'i yo'q, ukam kattaroq deganlar uchun kattaroqlari ham bor akalar. Bemalol kelib tanlab xarid qilishinglar mumkin. Matablogda akalar tanishtirib o'taman. Texa firmani originali bo'ladi akalar. 7 ot kuchli 170 motorligi bo'ladi akalar. Bemalol kelib xarid qiladigan joy. Narxini aytib o'tdim. Sanab o'tgan hamma narsam $590 atiga akalar. Keyin har doimgidek aytib o'taman akalar, paddelkasiga aldanib qolmaysizlar. Kesalarning originalligini isbotlab, shu yerda tekshirib, yurg'izib, ishlatib beramiz. Kanalimizga bitta o'tib qarasalar, biz motoblogerlarimizga, texnikalarimizga ishonamiz. Hammasini akalar yer haydayotgan hamma abzorlarni qilib chiqaryapmiz. Atrofga o'xshab turib, prosta tag akalar quruq motoblogdi. Ichida yog' ham yo'q, boshqani maqtab yotilgan yo'q. Qo'ldan kelgancha sizlarni rozi qilib, ishlashlarini ko'rsatib, texnika yoqsa olasizlar, yoqmasa qolishi mumkin akalar. Manzil Farg'ona shahri avval qishloq Agroservis do'koni akalar. Har doimgidek bemalol kelib, optim narxlarda xarid qilishlar mumkin. Xohlasalaring don olinglar, xohlasalaring bu ko'pga yashil holda olsalaring ham, yashil holda ham qilib beramiz. Video yoqqan bo'lsa, bittadan like, pastda obuna tugmasi bitta bosib, bittadan like turib qo'yadigan bo'lsa, sizlarga o'xsha motoblog o'qitib yurgan akalarimiz bo'lsa, bemalol va oson topish uchun o'z hissalaringni qo'shgan bo'lasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Xato kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz.